butun dunyoda o'sha NASA tashkiloti, bilasizlar, hammanglar NASA kompaniyasi tan olgan yagona lazer uskunasi hisoblanadi. Vizix kompaniyasining mana shu S4 lazeri. Har bitta ko'zni individual holatda biza o'zini maxsus o'sha operatsiya algoritmini tuzib operatsiya qilib berishimiz mumkin. To есть bu yerda nafaqat boyagi shoh pardadagi minus plus astigmatizm holatlarini, balki gavhardagi holatlarni ham, to есть egriliklar, turli xil minus plus gavharda ham bo'lishi mumkin. Yoki butun ko'zdagi optik muhitdagi bo'layotgan refraksion holatlarni, to есть egriliklar, turli xil minus plus holatlarni tubdan yo'qotish imkoniyatiga ega bo'lgan lazer hisoblanadi. To есть har bitta ko'z uchun, har bitta bemor uchun alohida individuallashtirilgan operatsiya o'tkazib bera oladi. Mana keyingi uskunamiz, bu ham lazer uskunalaridan biri hisoblanadi. Ultrafiolet diapazonida ishlaydigan uskuna, ya'ni bu maxsus kasalliklar bor, shoh parda kasalliklari, keratokonus deb aytiladi. Keratokonus, keratoglobus, bu shoh pardani shunaqa kasalliklari borki, ularni elastikligi shoh pardani buzilib, cho'zilib, grija holatiga o'xshab oldinga turtib chiqadigan holatlar kuzatiladi shoh pardada. Pardani qattiqlashtirish uchun ishlab chiqarilgan operatsiyalar mavjud. O'sha operatsiyalarda asqotadigan uskunalardan bittasi hisoblanadi. To есть ultrafiolet lampasi shu orqali biza bemor ko'ziga maxsus dorilarni tomizgan holatda lampa orqali o'sha dorilarni shoh pardaga shindirish orqali biza shoh pardani qattiqlashishiga, ya'ni elastikligini oshirishiga va o'sha bo'rtib chiqib kelayotgan joyini to'xtatishga harakat qilamiz. Bu esa ko'rishni yaxshilashiga yordam beradi. Keratokonus kasalligi o'zi butun dunyoda juda ham katta muammolardan bittasi hisoblanadi. Nimagaki, o'sha aynan shoh pardani elastikligi buzilgan hisobiga oxir oqibat butunlay ko'rmay qolishga olib keladigan kasalliklardan bittasi hisoblanadi. Invalidnostga olib keladigan kasalliklardan bittasi. O'shani agar biz erta bosqichlarda aniqlab, unga to'g'ri tashxis qo'yib, o'sha uskuna orqali o'sha dorilarni shindirib, shoh pardani elastikligini oshirib, uning strukturasini tiklaydigan bo'lsak, bu ancha yordam bergan bo'lamiz bemorlarga va butun umrga o'sha kasallikdan xalos qilamiz.